Assalomu alaykum azizlar, barchaga xayrli oqshom tabriklarimiz. Yaxshi kayfiyat ila Yangiobod tuman markazidan boshlab oldik. Bu yerda Lobarxonni tug'ilgan kunini tabriklab xursand qilamiz. Yulduzjon va Qunduzjon akalar nomidan ajoyib syurpriz, ajoyib tabriklar sizlar bilan birgalikda sho'rini umr yo'ldoshlari Shohruxbek nomidan ham tabriklab xursand qilamiz. Sizlar bilan birgalikda ichkada qisqacha naqdlarga guvoh bo'lamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz mehmonlar, barchaga xayrli oqshom, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Besaqamadikmi? Jamoatchan bitta orzu, tabrikkam. Bizga Lobarxon kerak. Bo'lmadi tug'ilgan kun sahifasi. Bitta chiroyli qarshi aytib olishib turaylik. Tug'ilgan kunlar bilan muborak bo'lsin. Marhamat, sizni tabrikkamiz. Bizni xursand qilishga tashrif buyurganmiz. Beraman tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday beraman ko'pisi ko'rishi baxtiga muyassar bo'lgaysiz. Eng chiroyli syurprizlar, eng go'zal niyatlar hammasi uchun bo'ladi. Faqat chiroyli tabrik kimning nomidan bilasizmi? Kim tabriklayotgan bo'lishi mumkin? O'zim aytaveraymi? Bizni tug'ilgan kunimiz bilan tabriklash uchun, xursand qilish uchun Yulduzxon, Qunduzxon, Ahmadjonlari nomidan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bayramingiz muborak bo'lsin. Chiroyli qarsak yaqinlar taklif qilamiz hamma mehmonlarni. Kiring umr yo'ldoshingiz Shohruxbek nomidan ham tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Beramazdan siz qalqan sizning tabrikimiz ham bor. Bu yerlar muborak bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Lobarxon mana ammajonlaringiz eng go'zal niyatlarini, eng chiroyli tabriklarni hammasi sizga yo'llab qo'yadilar. Birinchi galda aytdilarki, mana shunday jiyanimiz borligidan biz faxrlanamiz, mana shunday kelinimiz borligidan faxrlanamiz. Jiyanimiz Shohruxbek bilan qo'sha qarib, baxtli bo'lib, Alloh taolodan eng muhim niyatimiz seni farzandli bo'lsinlar, yuzlaridan kulgi tabassum arimasin. Eng go'zal niyatlarni, eng chiroyli tabriklarni hammasini yo'llab qolamiz albatta. Hayotlari o'zidan ham chiroyli, go'zal bo'lsin ilohim deya, eng baxtli juftlik bo'lsin deya go'zal niyatlardan chiroyli tabriklarni hammasini sizga yo'llab qo'ydilar. Bayramingiz kunlaringiz muborak bo'lsin. Va aytdilarki, mana shu ammajonlaringizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Mana Yulduzxon, Qunduzxon ammajonlaringiz va kelinimizni chin qalbdan tabrikimizni ham mana bayramdan chin qalbdan tabrikladilar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningizni yana bir bor qutlab qo'yamiz. Chiroyli qarsak вам ландыши, ландыши, от души. Я подарю вам лилии. Bayramlarimiz muborak bo'lsin. Va mana shu yerda Qunduz akamiz, qadrli Yulduz akamiz, Mahmud akamiz qani? Validey muhtaramalari. Shundami? Onajonlarga ham rahmatlarini bildiryaptilar. Bayramlarimiz muborak bo'lsin deymiz. Va ruxsat bersangiz, umr yo'ldoshingiz nomidan chiroyli tabriklar bor edi. O'qib eshitsam maylimi sizga? Bizga aytdiki, o'qib eshiting biz nomimizdan edi. Biz uchun umr yo'ldoshingiz nomidan, Shohruxbek nomidan go'zal satrlar, chiroyli tabriklarni qabul qilamiz. Chunki bizga aytdilarki, do'stim, Allohimga behisob shukrki, meni tushunguvchi, fikrlarimni hurmat qilguvchi, har taraflama meni qo'llab-quvvatlovchi, mana shunday juft halolim borligidan men faxrlanaman. Men juda baxtliman, juda ham baxtliman. Baxtlarimizga ko'z tegmasin ilohim. Mana menman baxtliligini bizga havasida qarasinlar deya, juft halolimni qattiq yaxshi ko'raman. Mehribonim o'zim. Birinchi galda onajonimga rahmat, mana shunday kunlarga yetishimizga sababchi bo'lganliklari uchun. Meni juft halolim tillolarga teng. Uning go'zalligini oldida, uning chiroyini oldida oy ham uyaladi albatta deya, chiroyli tabriklaringizni o'qib berishimizni iltimos qiling ekan, marhamat, ruxsatingiz bilan. O'tar ekan kunga ergashgancha oy, o'tarkan davrlar xushqomat chiroy, bir kun men ham barin berganimda boy, yonimda bo'l mening juft halolim. Keksaygan chog'imda tursam dard yutib, yashayman mehrni bir sendan kutib, birovga zor qilmay qo'limdan tutib, yonimda bo'l mening juft halolim. Tugamas, tugatar bu dunyo ishi. Peshonaga bitgan turva tashvishi, sendek tushunadi meni ayt qaysi kishi. Yonimda bo'l mening juft halolim. Sen borsan bilinmas hayotimda kam. Yuzimni yumaydi ko'zimdagi nam. Og'irim tushmasin farzandlarimga ham. Yonimda bo'lgin mening
Jufti halolim diye go'zal niyatdan o'tishimiz. Tabrikimiz beraman muborak bo'lsin. Yaqinlar tabriklab qo'yishlar mumkin marhamat. Jufti halolim, jufti halolim, bu yurakimda o'zing madorim. Jufti halolim, mana jufti halolim, dayam menga bergan go'zal aynolim. Jufti halolim, mana jufti halolim, bu yurakimda o'zing madorim. Jufti halolim, mana jufti halolim, dayam menga bergan go'zal aynolim. Barcha sinovlarni yengamas kulib, qancha fasllar o'tsin mayli asrlar, yashar ishqimiz ishona sona bo'lib. Ishq otashida yonsin yuraklar, mehr daryosida qolsin yuraklar, bizdan o'rnak olsin farzandlarimiz. Yashaylik qilib faqat go'zal tilaklar. Jufti halolim, mana jufti halolim, bu yurakimga. Rahmat, bayramlar tug'ilgan muborak bo'lsin. Babalarimizni ijodiy guruhimiz nomidan ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Tug'ilganingiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin deymiz va Shohruxbek do'stim, baxtli bo'lgin. Mana men baxtliligimdan hammasidan qarasin, baxtlaringizni ko'rib, seni farzandli bo'lib, solih va soliha elga, yurtga, jamiyatga foydasi tegadigan mehribon farzandni dunyoga keltirib, mana shu farzandlarga mehribon ota-ona bo'lib o'tish sizga nasib qilsin deymiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Mana shu xonadonlaringiz yaxshi kunlar ko'p bo'lishini tilakdoshmiz albatta. Avval navbatimiz uchun ammajonlari zomidan. Bir narsani unutmang, kimni bo'lsa ammasi, yaxshi bo'ladi hammasi. Bitmaganni bitiradi, kelishmaganni kelishtiradigan kim? Mana shu ammalar bo'ladi albatta. Amma keldi, hamma keldi, ko'z tegmasin mana shu ammalarga. Ammajonlari zomidan va Umr yo'ldoshin Shohruxbek nomidan bayram tortlari hozirlangan. Qolgani qarindoshlarning bayram shartliklari shamchiroq yoqamiz. Birgalikda hammasi o'chiradi shamchiroqdan. Bayramlar tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Birgalikda tabriklab o'xshattiramiz. Davom etamiz. Orzu istaklaringiz hammasi o'sha sinoxim. Alibek degan yigit to'g'raga qanalar Alibek? Bormi? Alibekni ham tug'ilgan kunlariga tabriklayman. Bitta qarsaklar bo'lsin. Alibek uchun ham bayram tortlari qamaydi shamchiroq qo'shib qo'yasizlar. Tabrikimiz tug'ilgan kunlari bilan elga, yurtga, jamiyatga foydasiga mard, jasur, bir so'zli yigit bo'lishga tilakdoshmiz. Ularni uzoq bo'lsin. Umraizlar, chiroyli tabriklaringizni marhamat Lobarxonga yo'llab qo'yishingiz mumkin. Chiroyli tabriklar sahifasiga beramiz. Gulnora onamiz bormilar? Qanilar? Onajon, marhamat chiroyli yaqinda bildirib qo'yasiz. Tuğlan günü bilen tebrikliğimin uzak yaş, keng devlet, yüzsüz şartlık bilen ağzırlar çelik uşaklar. Qanday samoli hislar bu, qandayin qandasman bu. Rahmat, salomat bo'ling. Mahfuqul akamiz bormilar? Aqama ta'mirlayaptilar, keling marhamat. Rahmat, yine kızımı tuğlan günü
ekan. Bugun ko'p yoshlarga gitsin, baxtli bo'lsin keldilar Xudoyim. Indiki shigirlar shu beshik to'lamda o'tirishim bizga xatorimizdan kam nasib etsin. Rahmat salomatini chiroyli tabriklarga qo'shilamiz. Dada muomala bo'lsin. Ammajonlar tabrik qilganlarmi? Yulduzxon ammajonsi marhamat. Qunduz amman hammamiz. Katta rahmat, hammaning ko'nglini olib xursandchilikka ko'rsinlar. Iloyim vaqtni shunday go'zal bo'lsin, hamma ko'rganlar havas qilsin. Vaqtdan sarmast bir umr baxt bo'lsin. Indigi shumalari oltin beshiklarda beshik to'y berib o'tish nasib etsin opasi. Jiyanim Sheratcha, hamma aytqani. Aziz Baxtliqbol doim yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rib ko'zlar quvonsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sog'ishlardan yasay sizga guldasta, guldasta qilib qalbim payvasta. Olislardan deyman men asta, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Mana biz rahmat salomatini chiroyli tabriklarga qo'shamiz. Shohruxbek do'stim, endi mana shunda barcha mehmonlarni chiroyli kuy qo'shiqlarga taklif qilsak, bu bayram bayramli bo'lsa, marhamat, hammalarga chiroyli raqslarga taklif etamiz. O'ynab kulamiz, qo'shiqlarimiz bizlarga jo'natamiz.
yüzüme canım, kara cücüme canım, sözü sözüme canım. Yüreğim oynaklıydı, yüreğim oynaklıydı. Şimdi göge zamanım, sizde göge zamanım. Alalay lalay, rahat alalay lalay, alalay lalay, rahat alalay lalay. Asa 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 hey, waka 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 hey, asa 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 işte, waka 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 hey. Zamanında kaynataman şahidim, nasıl bilen seviye kancaydım. Zamanında kaynataman şahidim, nasıl bilen seviye kancaydım. Çizmem çizilkından bırakın çıksak, şarkılaman işim aradaydım. Ala göz boy boy, ala göz boy boy, ala göz gelmeli, ala göz gelmeli, ala göz boy boy, ala göz boy boy, ala göz gelmeli, ala göz gelmeli. Hadi yaşayın, hadi bas. Sağlıklı olmasını bilgeysen, bilmeden altın taşım giyeysen. Sağlıklı sanasını bilgeysen, sebeplerden külakasın giyeysen. Masum bilinmedi, üzülmeden bak, özümle başkına az göreysen. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gelmeli, kara göz gelmeli. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gelmeli, kara göz gelmeli. Yaşayın. Aha. Konuşma. Hayatımızı yeterek yok. Yeah. İşte, işte. Yeah. Sordu kanalına, yolladı kör girmeye. Sür kadamına, yolladı kör girmeye. Gözü baktı benden, sağ gözü değmeye. Ağabeyim bedelerde başkalarına vermeye. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel benden, kara göz gelmeli. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel benden, kara göz gelmeli.
Kızlarımın tamam, karışları yaman. Kızlarımın tamam, karışları yaman. Oynap oynap, yüreğim şu zaman. Hadi kıynap, yüreğim şu zaman. Yallah habibi, yallah, yallah habibi, yallah. Yallah habibi, yallah, yallah. Ana hasbi Allah. Yallah habibi, yallah, yallah. Yallah habibi, yallah. Yallah habibi, yallah, yallah. Ana hasbi Allah. Yarıştayken her şey, Yallah habibi, yallah, yallah, yallah habibi, yallah, yallah, yallah habibi, yallah, yallah. Ana habbek wallah, Allah, yallah habibi, yallah, yallah, yallah habibi, yallah, yallah, yallah habibi, yallah, yallah. Ana habbek wallah. Assalomat o'yinlar deyimiz buraysizlar. Kattaga rahmat olamiz qizlar berganliklari uchun.
Lobarxonni yana bir bor tabrikimiz tug'ilgan kunlari bilan bular zo bo'lsin. Eng baxtli juftlik bo'linglar. Qalbimizdagi, bisiyotimizdagi, dilimizdagi eng shirin so'zlar, eng chiroyli tabriklardan hammasini siz uchun yo'llab qo'yamiz. Birazdan e'tiboringiz markazida yaqin daqiqalar ichida Orzu tabrik ijod guruhi bo'ldi. Sizlar bilan hamisha yaxshilikda, yaxshi kunda, to'y tomoshada ko'rishlik nasib bo'lsa. Oltinga tegmatsa qo'ygan bo'lsak bir o'zini sog' omonda barchaga yoqimli xor-tomonlar bilan. Rahmat, salomat bo'ling.